Navbatdagi slotlar. Xo'sh, ko'rinishingiz mumkin. Pashay va Karli Kevinish slotlari uchun yetib keldi. İnşallah tez günde O'zbekiston bozorlarida yangi nav, pakana sortli, QVD'ni ham hosil berish imkoniyatiga ega bo'lgan ko'chatlarimiz tayyor bo'ladi. Men sizga ko'rsatish uchun o'zimizni laboratoriyada bularni jonlantirib, undan keyin sekin xudo xohlasa tuyalarga moslashtiramiz. Sağ bo'linglar. Xo'p, xudo xohlasa mana shu bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5'te, 6'te, 7'te, 8'te, 9'te, menşeniz 10'si. İnşallah hazır bitti. Papaya hoş koyma sizi sağa. Daha hafif. İnşallah köşetleriyle tayyar, sağlap, ucu. Hazır tahlaş cereyanda yuvaramız. Daha hafif türseler yetip aradı bir pasta. Assalamu aleyküm. Papaya'nı oyey, uzuş jarayondamiz. Xudo xohlasa, pishishni boshlagan, bitta-bitta qilib uzoramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Voh. Ali bu chiqqanini uzib qo'yay hammasini deyman-da. Ko'ring, yuzingda bor ekan ha. Bittasini o'zi xudo xohlasa, ancha kilogram borib qoladi. Xo'p. Hozir bir tatib ko'ramiz endi. Qani? Zapishib yetilibdi. Papayalar. Assalomu alaykum. Janurat aka. Mana u mandarinlar asa pishdi. Pishish payti kelib, bu urug'siz bo'ladigan, ana shu o'zi bittasini o'zingizlar bir ikkitasi yarim kilo atrofida chiqadigan mandarin. Sizga deb ushab turdim. Nasib qilsa, xudo xohlasa, uzadigan paytimiz bo'lib qoldi. Ja chiroyli, shirinligi ancha shirin. O'zimizdan kichkina mandarindan ko'ra shirinroq. Mandarin. Xo'sh. Yana mana dragon frukt aka. Dragon frukt ajdoho daraxti deb O'zbekistonda o'zida yetishtirishni boshladi. Xudo xohlasa, bu yil yozlarga gullashni boshlaydi. Inshaalloh. Bu tomonda mana avokado. Avokado ham tayyor bo'lib qolgan. Xudo xohlasa, o'tkaylik gullab, mevasini ushadi. Bu tomonda sizga bitta maqtanadigan narsa jackfruit degan narsa. Mana, mana shu narsa jackfruit. Ulangan inshaalloh bahorda hosil olishni boshlaymiz bu tomondan. Bu tomondagi marakuya. Uni oldida turgan narsa, mango bo'ladi. Ja chiroyli holatda. Mana u bananimiz qizil banan. Qizil banan bo'y bananroq bo'ladigan banan sortimiz. Bu tomonga keladigan bo'lsak, bu yerda papayalarni sekin endi kichkina ko'chatlari bor. Ancha muncha xaridorlar qiziqib qolsa sotib ham turibmiz-da. Mana bu mango. Mango bir ajoyib turi. Xudo xohlasa, bahorda kelsangiz gullagan holatida ham topamiz inshaalloh. Mana karlik papaya. Bu kichkina bo'lib turib hosil berib ketaveradigan mana hozir sizga hosilni ham ko'rsatamiz xudo xohlasa mana. Bu kichkina. Endi mana buni katta papayasi. Mana. Bittasini o'zi hozir inshaalloh taroziga ham qo'yamiz mana. Hosillarni sizga ushlab o'tirdim. Voy, ko'rsatib ko'rsangiz bo'ladi. Inshaalloh bittasini o'zi 1 kilodan oshiqcha chiqadi. Ko'rsatamiz inshaalloh ular. Ja, yaxshi holatda bo'lib. Ko'pchilik so'rashardi mana papaya tuyadi ichida uyda ekta nima bo'ladi mana. Gullarni ko'rib turibsiz. Tuyadi ichida ham hosil bu. Endi O'zbekistonda ko'pchilik hali ham bilmaydi. O'zbekistonda banan yetishtirishdi. Mana banan. Bemorlar yetishtirsa bo'ladi. Ya chiroyli holatda o'sib turibdi. Yana yaxshi hosil beradigan bizga moslashgan narsalarimizdan bu kunkuat degan narsamiz bor. Mana shu yerda ko'rsak bo'ladi. Kunkuat. Mana mana shular kunkuat bo'ladi. Pishgan hozir. Bemalol yesa bo'lar inshaalloh buni ham anaqasini ko'rsatamiz. Hoppa. Mana holatda bo'ladi. Kichkina bo'ladi. Buni po'stlog'i bilan yeyiladi. Po'stlog'siz holatda yesa achchiq bo'ladi. Po'stlog'i bilan yesa shirin bo'ladi. Buni tagida turgan narsa bu guava. Bu yildan rosan hosil berdi. Bu 3-marta hosil olishimiz mana. Xo'p.
Zaytunlarda siz o'zingiz ko'rgansiz. Zaytunlarda anaqasi yo'q. Mana shu biz ko'p anaqasi qilayotgan narsamiz bu mana shu karlik papayalar. Pakana bo'lib turib hosil berib ketaveradi ekan. Cha shifo bosh narsa. Biz ekin mazza qilgan narsalarimizdan. Yilda 3-chi marta hosil olishimiz shu narsadan. Yilda 3 martadan hosil beryapti. Xo'sh, yana bir o'zimizni bog'dan endi bularni hosilini terib qo'yganmiz, bitta-bitta qo'yib qo'ydim. Choy poq beramiz deb inshaalloh mana nasib qilsa keyingi galda limonimiz. Cha chiroyli gul. Bitta limonni o'zi bir 50 kilo 60 kilo atrofida hosil oldik. Bu kichkina yoshdagi limonlar. Xo'p. Xo'sh, bu zaytun. Hoppa, bu ko'chatimiz greyfurt. Greyfurt ko'chati. Greyfurt ko'chati ham ajoyib holatga o'tdik. Kichkina-kichkina jo'jalar bor edi, tashab qo'ydik. Endi katta ettirishga. İnşallah shunaqa qilib o'stiryapmiz. Lekin limonni gullaganda hidi bir boshqacha bo'ladi-da, aka, hidi shu tepisani ichiga urib ajoyib bir anaqa tarqatishni boshlabdi. Tarovat deymizmi? Xo'p. Shu joyda kichkina tepa tomonda mana qarang, pakana turib hosil berib ketaveradi. Bu ajoyib bir papayaga bir mazza qildik. Bu tomondan bananlar, har xil sortlarni bir o'zimiz ekib, o'zimiz uchun. Mana narsa ham ajoyib narsa, zanjabil degan narsamiz shu bo'ladi. Imbir deb anaqa qilamiz. I shu joyda kurkuma degan narsamiz ham bor. Hozir uni ham bir ko'rsataman inshaalloh. Bu juda zo'r narsa ekan. Mana shu yerda ekib, ko'paytirsa osongina ko'payib, o'zimiz iqlimga moslashish darajasiga yaxshi bo'lar ekan. Mana bu narsa aka, arab xurmosi bo'ladi. Arab xurmosini ajva degan sorti. Bizda ko'pchilik arab xurmosini urug'dan yetishtirishadi. Urug'dan yetishtirilgan arab xurmosi hosili vallohu alam kechroq bersa kerak, balki bermas. Lekin arab xurmosini oldidan chiqqan bolasini, tanasiga yapishgan bolasini olib keltirib ekiladigan bo'lsa, bir ajoyib narsa bo'lar ekan. Juda chiroyli holatda biz ko'rib topdik mana shu narsani. Bizning iqlimimizga Turkmanistonning iqlimida yetishtirishyapti ekan. Turkman do'stlarimiz bilan maslahat qildirib, ularda tajriba asosida bemalol naqa -6-10 gradus sovuqqa chidar ekan. Bu shu zaytunning ham juda ko'p sorti bor. Shu alohida bir ekilgan sortlardan. Biri 15 chiqdi. So, ikkinchisini ham olib kelamiz. Mana bugun pishgan bitta daraxtaga chiqqan. 850 gram ekan bunda. Yeganimizda chiqadi. Ha, shunday qilib, xudo xolasa bitta kesib ko'rsak, qovunda bu haqiqiy qovun. Bu O'zbekistonniki boshqacha, u mana uni qarang. Bu qizarganini qarang, buni ichini, u jonivorni. Masalan, ichini urug'ini olib turib eksa ham chiqadi, lekin nima deydi? Sifati sal pastroq bo'ladi-da. Sifati sal pastroq bo'ladi. Yil 12 oy, qishda ham, yozda ham pishaveradi, shunisi zo'r. Qovun daraxti endi, qovun deymiz-ku. Sabzi achganda qilib, archib olaveradi, mana shunaqa qilib. Buni ana dori olgan vaqtida po'stlog'idan ham dori olib tashlashadi. Po'stlog'idan ham foydali qismlari ko'p. Hamma joy vitamin ekanda buni. Hamma joy. Lekin biz baribir o'zbekchilik biz iloji boricha faqat kerakli joylarni olamiz, dehqonchilik bo'lgani uchun qolgan joyini tashab o'zimizga moslab hozir mana ochaylim. Bismillahirrohmanirrohim. Ama papayanın içi. Bunun içi de şuna kadar uruğu buladı. Şu uruğu hoppa hazır. Çıkmamız var. Şimdi yakılıp tökenimizde. Uruğu gideceğine çürer. Kurt öldürer. Lekin kurt öz özüne ölü komet de zaharlı gücü öldürer. Hani şimdi tatip görelimiz. Oley. Bismillahirrahmanirrahim. Tatip görüş. Bir var o. Bismillahirrahmanirrahim.